Birodarlar, azizlar, qadrdonlar, mana bu yerga kelib turibdi. Mana ko'prik nasib bo'lsa, Pagurchi keladi. Pagurchi kechga ekskavator kelyapti. Mana yo'lni ko'tarib, narigi qizay, narigi betda grez yoyiladi. Mana Abdurahmonboy safarlardan Choriboy Mahsum mana o'zlari mana shu Bahramshiq deydilar Xo'janlar otaning mana shu yo'lda kecha kunduz xizmatda yotdilar. Ey yashangizlar, qadrdonlar. Hashar katta bo'lyapti. Kelingizlar, duodan yo'qlab turingizlar, azizlar. Qadrdonlar. Musofirlar duo qilinglar. Mana musofirda yigitlar ko'rib, mana duodan yo'qlab turibdi. Biz ham duodamiz haqlaringizga yigitlar. G'ayrat qilasizlar. Nasib bo'lsa kechqurunga ekskavator KAMAZ ishlari kelyapti. Sallarga yoqilg'i xarajat ishlari bo'ladi, azizlar. Mana ehsonlaringiz bo'lsa, mana karta qo'yilgan. Bahali qudrat. Majburiy emas, ko'ngildan chiqqan ehsonlarni qilib turasizlar, azizlar. Qadrdonlar, duodamiz, duodan yo'qlab turingizlar.